Musofir dardini bekitadi, ichiga yutadi, uni ishi og'ir. U sog'inadi, oilani o'ylaydi musofir. Oz qoldi, do'stim, tinchgina sabr qil. Vaqt g'animat, ko'tarilasan bir kuni. Assalomu alaykum. Qandaysan, do'stim, yaxshisan? Денсаулықтар? О, шүкір, альхамдулилля, жакшы. Каяктасың, досум? Ооба, мен устаканада элем. Могу усталар без очередь кылып берет, сүйлөшүп коем дегенине азыр мен келип отурам, дагы эле машина бүтүп атат. Ооба, ооз ачууга эми 2 саат бар дагы. Эми айла жок да, кылыш керек да эми. Булар деле бекерге буякта жүрбөй атат го. Ушул акча алам деп жүрөт. Жок, досум, машинанын бүтөт, анан акчасын берем. Эми ооз жабууга кеч калса, оозун жаап туруп, дагы кичине бүтүрүп берет да, кылып берет деп. Мен деле түшүнүп турам, эми күндүзү менен иштеп. Айла жок да, досум. Сен дагы бир ооз чалып койчу, сурайынчы. Майли, досум. Musofir dardini bekitadi, ichiga yutadi, uni ishi og'ir. U sog'inadi, oilani o'ylaydi musofir. Oz qoldi, do'stim, tinchgina sabr qil. Vaqt g'animat, ko'tarilasan bir kuni musofir. Dardini bekitadi, ichiga yutadi, uni ishi og'ir. U sog'inadi, oilani o'ylaydi musofir.